Bolajonlar uchun ham judayam chiroyli, har xil bolajonlarni e'tiborini tortadigan shunaqa pijamalarda olib kelib qo'yganmiz. O'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham variantlarimiz bor. Yenglari uzungina, bemalol uxlayotganda ham kiygizib qo'yaversa, uy ichlarida ham judayam yaxshi variant. Undan tashqari, bog'chalarga kiygizib qo'yishga olsanglar ham zo'rda, qulaygina, yengilgina. Narxlari zo'r, aralashma qizlar, o'ziga qarab. 65 mingligi ham bor, 70 mingligi ham bor, 85 mingligi ham bor, o'ziga qarabda. Yoqtirganinglarni, farzandinglarga yoqqanini tanlab olsanglar, bemalol olib ketaverasizlar. Xitoy фабричный ham bular, Xitoy фабричный, qizlar. Bu yoq tarafimizda ham, imom, bu yoq qatorimizda ham. Bu yoq 11, 12, 13. Ha, 3 yoshdan bu yoq qatorimizda 9 yoshgacha bo'lsa, bu yoq qatorimizda 11 yoshdan 13 yoshgacha. Нежный ekan kunlari. Kattalar uchun ham bor.